Axborot suri davom etadi. Siyosiy partiyalarning Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyalari yig'ilishlarida O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 2022-yil 1-yarim yilligidagi ijrosi atroflicha ko'rib chiqildi. O'zbekiston Ekologik partiyasi fraksiyasi yig'ilishida davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 1-yarim yilligidagi ijrosi ko'rib chiqildi. Shu nuqtai nazardan deputatlar diqqat markazidagi mavzulardan biri mana shu byudjetning bajarilishi, ayni jarayonda o'sha loyihalarning amalga oshirilishi kabi ko'plab masalalar bo'ldi. Jumladan ekologiya va atrof muhit muhofazasi sohasiga ajratilgan mablag'lar 1 trillion 942 milliardni tashkil qiladi. Shundan atmosfera havosini tozalash bo'yicha aynan ajratilgan mablag'lar bu 10 milliard tashkil qiladi. Orol bo'yi mintaqasiga ajratilgan mablag'lar esa 35 milliard so'mni tashkil qiladi. Yerlar rekultivatsiya qilishga ajratilgan mablag'lar esa 43,5 milliardni tashkil qiladi. Shuningdek, toza havo oyligining 1-chi bosqichi o'tkazilib ham bu yerda tadbir davomida 129,3 mingta avtotransport vositalari ko'rikdan o'tkazildi. Shuningdek, aholi punktlarini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash va oqova suv tizimlarini yaxshilashga qaratilgan dasturlarni amalga oshirish bo'yicha moliyalashtirilgan mablag'lar, obod qishloq va obod mahalla dasturlariga asosan amalga oshiriladigan loyihalarga to'xtalib o'tildi. Yig'ilishda byudjet intizomiga rioya qilish, davlat byudjeti mablag'larini maqsadli sarflash ustidan nazoratni muntazam olib borish lozimligi ta'kidlandi. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasidagi muhokamalar jarayonida sog'liqni saqlash sohasiga davlat byudjetidan yo'naltirilgan mablag'lardan oqilona foydalanish masalasiga e'tibor qaratildi. Fraksiya a'zolari byudjet mablag'larini o'z vaqtida va maqsadli ishlatilishi yuzasidan qanday amaliy choralar ko'rilgani haqida mutasaddi vazirliklar vakillaridan izoh so'radi va berilgan savollarga javoblar olishdi. Yig'ilishda shuningdek fraksiya vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi fraksiyasi yig'ilishida deputatlar bugungi yosh avlodni ta'lim tarbiyasiga qaratilayotgan e'tibor va bu sohaga ajratilayotgan mablag'lardan oqilona foydalanishga oid masalalarni ko'rib chiqishdi. Shu bilan birga deputatlar ajratilgan mablag'lardan o'z vaqtida foydalanmaslik sababi bilan qiziqdi. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida hisobot davrida umumiy eksport 9,9 milliard AQSh dollarini tashkil etib, oxirgi 6 yildan eng yuqori ko'rsatkichni qayd etilgani aytildi. Yalpi ichki mahsulot hajmi o'tgan yilning mos davriga nisbatan 5.4% o'sgan va 389,6 trillion so'mni tashkil qilgan. 1-yarim yillikning iqtisodiy driver sohalari bo'lmuş bu xizmatlar va sanoat sohalari mos ravishda 7.3 va 5.1% ga o'sgan. Fraksiya a'zolari qishloq xo'jaligi korxonalarini zamonaviy texnikalar bilan ta'minlashni davlat tomonidan rag'batlantirish maqsadida qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi orqali hisobot davrida 1582 dona texnika uchun 20.4 milliard so'm subsidiya ajratilganini yuqori baholadi. Shu bilan birga byudjetdan ajratilayotgan mablag'lardan to'g'ri foydalanish va uning natijadorligini ta'minlash lozimligi aytildi. Mavjud muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha tegishli tavsiyalar berildi. Ayni masala shuningdek Adolat Sotsial-demokratik partiyasi fraksiyasi tomonidan ham ko'rib chiqildi.